Tal etagida bir bog bor. Bu bog'ning daraxtlari kelishgan, ko'rkam, novdalari silliq, gullari chiroyli. Tog' cho'qqisida esa yolg'iz daraxt bor. Bu daraxtning tanasi dag'al, novdalari egri-bugri. Menga mana shu silliq tanali daraxtdan ko'ra cho'qqida o'jarlik bilan o'sgan toshlar orasidagi ildiz otgan ana shu yolg'iz daraxt qadrliroq, menga azizroq, uning hayoti muqaddasroq men uchun. Hozirgi kunda ayrim ijodkorlar mana shunday ikki guruhga bo'linib qolgandek. Bu bog'da hammasi bir xillashgan ijodkorlar. Silliq satrlar. Yolg'iz ijodkor esa, erkin ijodkor esa dag'al satrlari bilan adabiyotga o'z so'zini aytyapti. Bu yoqdagi bog'dagi daraxtlarday bular tez e'tiborga tushadi, tez nazarga tushadi. Cho'qqidagi yolg'iz daraxt esa ko'p ham nazarga tushavermaydi. Bu yoqdagi to'dalashib olganlar, to'dalashib ijod qilayotganlar oltin ruchkalarda, oltin o'rindiqlarda o'tirib komfort sharoitlarida ijod qilyapti. Erkin ijodkorlar ba'zi bir yolg'iz ijodkorlar uyida stoli yo'qligi uchun gilamga yotib ijod qilyapti. Odamni tomog'iga nimadir tiqilganday bo'ladi. Biz kimni kimga solishtirishni bilmayapmiz gohida. Mana shu cho'qqidagi yolg'iz daraxtni o'ylasam yig'lagim keladi.